FM 106.5 Xoriya Dono radiosini tinglayotgan barcha vatandoshlarimizga va yurtdoshlarimizga assalomu alaykum deymiz. Har biringizga boshlangan yangi kun, yangi tong muborak bo'lsin. Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar. Xoriya Dononing asl muxlislari, bugun 10-oktyabr sanasi 10-10. Bekorga raqamlarni keltirmadim. Bugungi mavzuyimizga birozgina aloqadorlik joyi bor. Jarayon dasturi boshlandi. Albatta, xizmatingizda ikki nafar boshlovchi Nozima hamda Botirxon benazir ehtirom bilan sizning xizmatingizda. Ayni mana shu daqiqalarda endi raqamlar e'tirof etildi, bir go'zal raqamlar. Bugungi kun har biringizga xayrli, foizli, omadli va barokatli kelishdan umidvormiz. Hozir yo'l-yo'lakay Nozima, bilasizmi, kelayotgan chog'imda e'tibor bersam, ko'chada hamma qayergadir shoshyapti. Kimdir u yoqqa yugurgan, kimdir bu yoqqa yugurgan. Xullas, bugun juda shiddatli bir davrda yashayapmiz. Hamma nimagadir ulgurib qolishga harakat qilyapti. To'g'ri. Endi tarixiy xotira va madaniy meros nafaqat o'tmishni ko'zgusi, balki milliy o'zlikni shakllantirish va ijtimoiy taraqqiyotni asosi hamdir. Arxivlar hujjatli dalillarni saqlovchi sifatida merosimizni saqlab qolishda asosni, ya'ni asosiy o'rinni egallaydi, to'g'rimi? Albatta, shu bilan birga qog'ozli manbadagi arxiv hujjatlarining eskirishi, matni o'chib borishi, shikastlanishi yoki yo'qolishi mumkin. Ular arxiv ma'lumotlaridan foydalanish bilan bog'liq ishlarni albatta murakkablashtiradi. Sohada amalga oshirilgan ishlar bilan bir qatorda o'z yechimini kutib turgan bir qator masalalar ham bor. Ular orasida raqamli ma'lumotlarni doimiy va xavfsiz saqlovini ta'minlash, raqamlashtirish texnik jarayonlari, qonuniylik va kafolat hamda yangi texnologiyalarga moslashish kabilardir. Albatta, bugun biz mana shu mavzu doirasida ham suhbat bo'lamiz va bizda ekspert ham bor. O'zarxiv agentligi axborot xizmati rahbari Anvarjon aka Aliyev. Anvarjon aka, avvalambor assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tongingiz xayrli bo'lsin. Sizga ham. Ko'rishganimizdan, diydorlashganimizdan, yuzma-yuz uchrashib o'tirganimizdan benihoya baxtiyormiz. Bitta yaxshi narsa bor-da, yaxshilar davrasida bo'lish bu yoqimli. Xuddi shunday. Va bugungi kun ham bir o'ziga xos arxivga muhrlansa ajabmas. Albatta. Endi hozir 8:14 ni ko'rsatyapti. Mayli, bir yarim daqiqalik vaqt oralig'ida biz bir savolimizga javob topishga harakat qilarmiz. Endi ko'pchiligimiz uchun arxiv faqat hujjatlarni saqlaydigan bino, masalan, ko'z oldimizga keladi-da. Uni o'zi o'rni, ahamiyati haqida bizga qisqacha ma'lumot bersangiz. Ya'ni u yerda nimalar saqlanadi? Faqatgina hujjatlarmi? Rahmat Botirxon, juda ham yaxshi savol bo'ldi va ko'pchilik yoki ba'zi birlarni bir hozirgi bir qarashlari yoki dunyo qarashlariga ko'ra bu arxiv ertaga pensiyaga chiqayotgan paytingda bitta spravka beradigan muassasa deb tushunishadi. Yo'q, aslida unday emas. Aslida arxiv so'zini o'zi ham qadimiy va bizni o'zimizda yurtimizda ham bilasiz, 3000 yillikdan ziyod tarixga ega bo'lgan katta bir davlatchilik tarixiga ega bo'lgan yurtda yashaymiz va umuman olib qaraganda shu arxivni paydo bo'lishi bu insoniyat tarixida katta ahamiyatga ega. Arxiv tufayli biz O'zbekiston xalqini, biz xalqimizni to'plagan iqtisodiy, madaniy tajribasini, o'tmishdagi madaniy yutuqlarini o'rganamiz va mana O'zbekistonda hozir faoliyat yuritayotgan deylik 3 milliy arxiv, 101 davlat arxivi, 116 shaxs tarkib hujjatlari davlat arxivlarida 9. asrdan boshlab shu davrgacha bo'lgan arxiv hujjatlari saqlanadi. Bular nafaqat matnli, shu bilan bir paytda o'zida matnli, qo'lyozma, kino, foto, fono, audio, ularni tashuvchilari nafaqat siz aytgandek qog'oz, balki bu terida, yupqa qog'oz, kalkada, plyonkada, lentada, magnit tasmalarda, plastinkalarda, juda ham ko'plab biz hujjatlarni ko'rishimiz mumkin. Ularni shakl shamoyillari ham turlicha. Mana misol uchun o'sha eski davr hujjatlarini ko'radigan bo'lsangiz, siz endi kinolardan balki ko'rgandirsiz, farmon oliy dedim deb ochadi-yu, xuddi shunday o'ram shaklli hujjatlar, ular 80 metrdan ziyod uzunligi va ularda ham o'ziga xos muhrlar, o'ziga xos o'sha paytning rekvizitlari ishlatilgan holatlarini ko'rishimiz mumkin. Chunki ba'zi bir odamlar kinolarda ko'rib tushunchasi shunday shakllanib qolganki, eski odamlar imzo qo'yishni ham bilmagan, barmoq bosgan deb. Yo'q, o'sha paytda ham muhrlar bo'lgan, o'sha paytda ham devonxonalar bo'lgan. Va bu hujjatlarimizni ko'radigan bo'lsak, ulardagi imlolari ham turlicha.
Mana bizda o'sha qadimdan turli yozuvlar ishlatilib kelingan bo'lsa, bizdagi arxivlardagi yozuvlarda ham arab imlosida, lekin o'zbek, turk, chig'atoy, fors tillarida va umuman Yevropa tillarida, Osiyo tillarida ham juda ko'p hujjatlarni ko'rishimiz mumkin. Hujjatlarni deylik, shakllarining ichida o'ziga xos belgilar bor, qanaqadir. Mana misol uchun pasportlar berilgan, deylik, o'sha hujjatlar saqlanib qolganlar ichida ba'zi bir aytadi, mana hozir pasport qayta yaratilgan ekan. Bizda shunday bir holliklar paytidagi pasportlar bor. Ularda mana hozirgi pasportning asosiy belgisi nima? Ko'proq rasm. ID'sda ham rasm turibdi. U paytda endi surat bo'lmagan, lekin tashqi belgilari yozilgan. Deylik, mana Botirxon, deylik, shunday ko'rinishga ega, ko'z nimasi, ranglari, misol uchun, shakl shamoy, bo'yil basti, deylik, antropometrik o'lchovlari, qandaydir bir belgilari, hammasi o'sha yerda yozilgan, qayd etilgan. O'ziga xos pasportlar, sxemalar, xaritalar, shajaralar, juda ham ko'plab hujjatlar bor va bu tariximizni o'rganish uchun, jumladan o'sha haqqoniy tarixni aks ettirish uchun, tarixiy voqealar, odamlarning ijtimoiy-siyosiy hayot faoliyati to'g'risidagi ma'lumotlarni saqlovchi muhim manba va arxiv mana shu nuqtai nazardan o'zining davrida, Somoniylar davrida ham, Amir Temur davrida ham o'ziga xos madaniy markaz bo'lgan. Unda xazina deb ya'ni xazinalarda saqlangan. Anvarjon aka, bilasizmi, hozir biz o'sha o'tmishni eng bir bir moziyenda sayohat qilyapmizda, qaysidir ma'noda, lekin zamonning ham bir xazinasi bor-da, bir qaysidir ma'noda bu reklama deyiladi. Agar ruxsat bersangiz, shu kichkinagina reklamamiz bor, shuni o'tkazib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Bugun azizlar, uzoq ketmang, juda ham qiziq mavzuda biz ekspertimiz bilan ham suhbat bo'lamiz. Azizlar, Oryadono radiosida jarayon dasturi davom etadi. Endi Anvarjon aka, qarang, yana bir masala bor-da, o'sha arxivlarimizga borish, undagi ma'lumotlardan foydalanish, o'sha tarixiy kadr, hujjatlarni tomosha qilish uchun nima qilish kerak? Buni qandaydir bir tartibi bormi? Albatta. Bugungi kunda aynan bevosita arxivni o'ziga borib foydalanaman deyuvchilarni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, demak, davlat arxivlarini o'quv zallaridan foydalanish tartibi bor, buni reglamentda tasdiqlangan va ana shu o'quv zallaridan foydalanish uchun ruxsatnoma olishga avvallari kelib ariza yozib, o'sha arxivga keyin javobini biron kunlar kutib, kamida 3 kundan ko'proq keyin javobini olishga kelib, balki rad qilinishi ham mumkin. Boshqa masalalar bo'lar. Hozir buni oson davlat xizmatlari markazlari orqali yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali o'quv zalidan foydalanishni, qaysi davlat arxivida ishlamoqchisiz, nima maqsad ko'zlagansiz, qaysi hujjatlarni o'rganmoqchisiz, masalan, siz tadqiqotchisiz, balki talabadarsiz, jurnalistsiz. Mana shu masalani aniq qilib ko'rsatasiz va ayni chegara sanalari ko'rsatilsa ham yaxshi bo'lardi, qaysi davr o'rganilmoqchi. Shundan keyin sizga bir kun ichida ruxsatnoma keladi va bu ruxsat nomi 1 yilga sizga beriladi. Ya'ni 1 yil davomida siz mana shu belgilangan arxivingizni o'quv zalida bemalol kirib, bepul kirib foydalanasiz. Avvallari misol uchun u yerda o'zida ham nafaqat qurilma yo'q, olib kirishga ham ruxsat berilmasdi. Notebook, netbook deganda hech narsa olib kirishga ruxsat berilmasdi. Hozir olishga ham ruxsat berilmasdi. Hozir bemalol siz notebook olib kirishingiz mumkin, netbook olib kirishingiz mumkin, diktofon olib kirishingiz. U yerda biz kompyuter qurilmalarini qo'yganmiz, u yerga onlayn yo'l ko'rsatkichlarni o'rnatganmiz. Hujjatlarni vizual elektron raqamlashgan holatlarni qo'yganmiz va bu yerda biz O'zbekiston fuqarolari uchun umuman hech qanday to'siqsiz foydalanish bor. Endi xorij so'zini agar ishlatiladigan bo'lsa, xorijlar ham juda ko'p bo'ladi. Mana bu yilda o'zida bitta milliy arxiv, aytayapman, 200 dan oshiq tashkilotimiz bor. Bittasida milliy arxivda 1559 ta tashrif bo'lgan 6 oyda. Ushularning ichidan xorijlar ham juda ham ko'p. U Yevropa davlatlari, Osiyo davlatlari kelib, ular bizni arxiv hujjatlarimizni nafaqat O'zbekiston tarixiga oid bo'lgan, Markaziy Osiyo tarixiga oid bo'lgan va davlatlar aro tarixga aloqador bo'lgan hujjatlar va ularni o'rganadilar-da. Va ba'zi bir olimlar aytadi, xususan endi davlatni nomini aytmaylik, ba'zi bir davlatlar bizdagi o'sha Buxoro amirligidagi soliq tizimlaridan o'rganib, o'zlarini soliq tizimlarida ushbu elementlarni bugungi kunda ishlatib keladilar. Ko'plab dissertatsiyalar, ilmiy tadqiqotlar albatta arxiv hujjatiga asoslanadi. U yerda u manbasini ko'rsatadi, boshqa bo'ladi va bu uni ilmiyligini nima desam bo'ladi, yanada mustahkamlaydi.
Demek ki asosiy tashrif buyuruvchilar, tadqiqotchilar, ko'proq tadqiqotchilar, albatta. Aynan tarixni o'rganayotganlar. Albatta, ular ta'bir joiz bo'lsa, men bekorga 1 yilga demayapman, 6 oy, 1 yil shu yerda o'tirib, izlanib, chunki ilmiy ish, bilasizmi, mana hozir biz maqolada tayyor olib o'qishga o'rganmaymiz, nima desam bo'ladi? Ko'rib o'rganganmizda yaxlit boshlanishi bor, asosiy qismi bor, xulosa bor, o'rganganmizda, lekin o'sha maqolani tayyorlash uchun yoki bo'libam dissertatsiyani tayyorlash uchun izlanish misqollab turli hujjatlardagi bitta-bitta kerak bo'lsa harflab olib, bu juda hali igna bilan quduq qazishdek gap, yig'ib keyin bitta ma'lumot, yaxlit ma'lumot tayyorlanadi. Ba'zi bir jurnalistlar menga aytadi, Anvar aka, mana shu holat bo'yicha bitta yaxlit ma'lumot bering, biz axborot beraylik deydi-da. Yo'q, uni gohida mana shu ma'lumotni deylik tayyorlab boshqa qilish uchun muayyan vaqt kerak. Yo'q, ertaga kerak bizga. Ba'zida bunaqa bo'lib qoladi uni. Sizga aytganda bir hatto bir varoq ma'lumotni ham yaxlit qilib tayyorlash uchun bir qancha hujjatlarni o'rganish kerak. Yo'q, bir varoqlik u yerda tursin, u yerda agar bir fakt, ya'ni bir ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, tarixga oid bo'ladigan bo'lsa, uni bitta manbaga tayanib ham bera olmaysiz-da, uni avval tekshirish kerak ham bo'ladi. Manbalarni juda ham Botirxon to'g'ri aytdingiz, bu bilinib turibdi, mana jadidlar bo'yicha o'rganganingiz. Bu yerda manbalarni bir-birini inkor qilish, taqqoslash degan narsa bor. Ya'ni bu manba birgina manbani o'ziga ishonib qolib, uni baland parvoz gap bilan gapirilsa, uni boshqa manba inkor etishi mumkin. Chunki bilamiz, turli davrlarda turli siyosiy qarashlar bilan hujjatlar tuzilgan bo'lishi ham mumkin. Albatta, u yillari masalan inobatga olinadi. Uni kim yozdi? Albatta, muallif nuqtai nazaridan qaysi organ bunga qanday qaragan va bu shaxsga nisbatan kim qo'llab-quvvatlagan bu manbani chiqishida? Hatto bilasizmi, mana hozir ba'zi bir shaxslar to'g'risida gapirganmiz, bir shaxsni bir boshqa shaxs qoralab yozgan bo'lsa, balki u tazyiq ostida yozgandir buni, misol uchun-da, ya'ni shunday mana shu nomdor shaxs mana shu shaxs to'g'risida yozgan deb turib, uni asos qilib birdan bitta o'ziga tayanib berish, bu har doim ham to'g'ri ish bo'lmaydi. Albatta, Anvarjon aka, mana masalan hozir aytingiz-u jadidlar to'g'risida, deyarli har kuni, chunki har hafta bitta jadidchimiz to'g'risida ma'lumot tayyorlaymiz-da. Shaxsan bu masalada o'zim to'qnashganligim uchun mana avvalgi ma'lumotlarda qancha yolg'onlar bilan, qancha o'sha tazyiqlar bilan bizni ota-bobolarimiz, jadidchilarimiz qoralangan, qora ro'yxatga kirgan. Mana bugun mustaqilligimiz sabab, davlat rahbarini shunday bir tashabbusi bilan, shunday erkinlik sabab hozir hujjatlar asl shaffof ko'tarilyapti. Men shaxsiy fikrimni aytaman. Darvoqa mana shu biz endi arxivlar hujjatlarni asosan jamlaymiz, buni hisobini olib boramiz. Chunki bu davlat mulki, buni misol uchun yo'q bo'lib ketmasligi, buni ertaga yo'qolmasligini oldini olamiz, ya'ni saqlash nuqtai nazaridan va albatta foydalanish tashkil qilamiz. Foydalanish qismi xuddi shunday o'sha nashrlar, tadqiqotchilarga taqdim etish, ko'rgazmalar orqali juda ham ko'plab turlari bor, aks etadi. Va biz hattoki bilasizmi, o'sha olimlarga taqdim etayotganimizda o'sha arxivchilarimiz yordam berib, u hujjat kerak, bu hujjat kerak olib keladi. Ular ham savol beradi-da, bu hujjat to'g'rimi, bu hujjatdagi matn to'g'rimi? Arxivchi, arxiv xodimi siyosiy baho bera olmaydi. Tarixiy nuqtai nazardan ham, hatto tarixchi berishi mumkin bo'lgan fikrni ham bera olmaydi. Uni tarixchi bergani ma'qul degan fikrni aytamiz. Biz Polsha Fanlar Akademiyasi tarix institutida vakillari olimlarni taklif qilamizki, endi bu masalada to'g'risini aytish kerak. Chuqur bilim va ilmiy tafakkur kerak bo'ladi. Va meni ham shaxsiy fikrim, endi juda ko'plab qoralab yozilganlar bor, boshqa qilingan hujjatlar bor va bugungi kunda mana O'zbekiston Respublikasi prezidentini to'g'ri aytdingiz, Qatag'on qurbonlarini, jadidlarimizni o'sha nomini abadiylashtirish bo'yicha juda katta guruhlar ishlaydi bizda. Mudofaa vazirligi guruhlari, boshqa guruhlar, ular uchun biz alohida sharoit yaratib beramiz. Hujjatlarni aniqlash uchun, nomlarni aniqlash uchun. Bilasizmi, oldin mana men ba'zi bir joylarda ham efirlarda aytgandim. Jadidlarni bilasizmi? Desa, Cho'lpon, Fitrat, misol uchun o'zi 4-ta 5-ta odami bilardi. Qodir, Avloniy, Munavvar qori bo'ldi. Ba'zi bir hududlarni o'zidangina, men jumladan Andijonni o'zini oladigan bo'lsangiz, minglab
minglab nomlarda aniqlashdi. Misol uchun Rustam Shamsiddinov degan domla borlar, professor, ularning guruhlari misol uchun arxivlarda ishlash natijasida shu arxivlardagi ma'lumotlardan yangi-yangi nomlar, yangi-yangi yuzaga kelib chiqyapti va ular alohida to'plam sifatida nashr etilib xalqimizga tanishtirib borilyapti. Endigi yoshlarga, talabalarga mana shunday odamlar o'tgan. Bular ham mana shunday o'sha davrni qatag'onning qurboni bo'lishdi, lekin ular ham vatanni ozodligi uchun, shu vatanni hurligi uchun so'z aytgan. Ya'ni bitta ochiq so'z aytish endi bilasiz qanday darajada bo'lgan, ya'ni bu so'z erkinligi boshqa qo'rqmagan, ya'ni nima bo'lishidan urilib ketadi degan so'z ishlatilardi o'zbeklarda, urilib ketishdan qo'rqmagan va o'shalarning mana nomlari, mana bu odamlar va kerak bo'lsa oliy sud plenumida ularni oqlash bo'yicha hukmlar chiqdi. Bu ularni oilalari, avlodlari uchun juda ham muhimki, chunki ularga dushmanni farzandi, dushman avlodi degan tamg'a urilgan va bu o'chirilib meni otamni, bobomni, meni ajdodimni nomi bugun oqlandi deb juda ham katta g'urur va keyingi avlodlarga, o'zimizni xalqimizni yoshlariga buni yangi nomlarni tanib olishdi. Albatta, arxiv hujjatlari juda ham muhim. Albatta, bu borada qancha faxrlansak, qancha gapirsak ham, ochig'ini aytganda mana hozir bilasizmi, mana shu dasturni efirga yo'lga qo'yganimizdan keyin ularni avlodlari chiqishyaptida. Qancha yillar davomida ularni avlodi boshini egib yurdi va bugun ular mana shu haligi yelkadagi toshdan xalos bo'lishdi va deyarli har yili 200-150 nafar insonlar, jadidchilarimiz oqlanyapti. Bu ham mana shu mustaqillik, hurriyatni, erkimizning sababi va bugun ham hozir mana shu davrada erkin urilib ketishdan qo'rqmasdan bemalol gaplashib o'tirganimiz mana shu yurtni tinchligi va mana shu zamin, mana shu ona diyorimiz va davlatimiz va davlat rahbarini bizga bergan imkoniyati. Va haligi fikringizni davom ettiramanki, yana hali qancha o'rganishimiz mumkin. Kerak bo'lganlari bor. Ya'ni nomlar hali ochilmagan, o'rganayotgan holatlar ko'p va bu bo'yicha guruhlarimiz ishlarini davom ettirishyapti. Anvarjon aka, qarang, siz ham o'zingiz binoda ijodkor ekansiz. Yetuk bir go'zal qalamingiz ham borligiga hech qanaqa shubham yo'q. Mana hozir bir daqiqani o'tkazib olamiz-ku, lekin shaxsan meni qiziqtirgan bir narsa bor-da, siz katta tarix dunyosida ishlaysiz-da. Ijodkorona o'sha arxivga kirib ketkizsam kelib qoladimi? Bir qalamni olib ichida yuraman deyarli. Men qanaqa u tomondagi ishlar ko'pligiga xalaqit bermaydimi bunga? Yo'q. Keling, bir daqiqadan keyin shu savolga javob berasiz. Azizlar, Oriya Dono radiosida jarayon dasturi davom etadi. Bugun biz O'zbekiston arxivlarini raqamlashtirish, tarixiy tadqiqotlar va madaniy merosni saqlashni yangi imkoniyatlari mavzusida ham suhbat bo'lyapmiz va bizning ekspertimiz O'zarxiv agentligi axborot xizmati rahbari Anvarjon aka Aliyev. Anvarjon aka, ijodiy nuqtaga bir e'tibor beramiz. Siz o'sha dunyodasiz, o'sha olamdasiz. Baribir bir ma'lumotni topganingizdan keyin shuni xalqqa yetkazishga harakat qilasiz, oq qog'ozga olasiz. Albatta, qaysi ma'lumotlar ta'kidladingiz, bu turli mavzudagi, hatto bilasizmi, gohida menga ijtimoiy tarmoqlar, internet yordam beradi, ya'ni bugun trendga chiqqan mavzular bo'ladi. Shu mavzular bo'yicha qani arxivda nima bor, ketdik, kirib, ko'rib, o'sha davr, o'sha mavzuga oid masalani olib va bu bo'yicha tarixda bugun shunday bo'lgan ekan yoki bu hujjat bo'yicha, shu ma'lumot bo'yicha bizda mana shunaqangi ma'lumotlar bor ekan deb buni jamoatchilikka ulashamiz turli tarzda. Fotolar shaklida kollajlar qilamiz, kichik roliklar, video roliklar qilishimiz mumkin va mana aytganimizdek, demak, biz ba'zi bir O'zarxivni kuzatib borayotganlar biladi, dunyo bo'ylab telekanalda arxivaris ko'rsatuvi va bu ko'rsatuvda biz ikki davrni qaysidir ma'noda solishtiramiz, ya'ni o'tmish va hozirni solishtiramiz. Bir mavzuni deylik, misol uchun Toshkent obidalari, deylik, arxitekturasi va me'moriy inshootlari 20-asrda va shuni hozirgi lokatsiyasida turib, biz mana hozir lokatsiyada turibmiz. Bu aynan, deylik, o'sha davrda qurilish paytida qanday bo'lgan. Misol uchun Xalqlar do'stligi saroyi. Bilasizmi, shu joy atrofi umuman nima desam bo'ladi, ochiq, hech qanaqa qurilish tekisidan iborat bo'lgan. Tekisidan iborat bo'lgan joy. Mana shuni bizda xronikalari bor, qanday qurilish jarayoni ketgan, qanday bu yerga Xalqlar do'stligi saroyi tashqari umuman bu yerda qurilish, yashash binolari, aholidan olingan intervyular bor. Hatto o'sha intervyuning ichida Nabrahimov ham intervyu
yordami beryapti. Aholi mana bizga o'sha qulay bo'ldi deydik. Qarang, odamlarning o'sha paytda ham soddalik. Bizga yaxshi qulayligi bu yerda maktab, mana yonimizda bog'cha bor va mana endi mana siz nima qurildi? Konsert saroyi bo'ldi. Bildi. Endi konsertlarga ham har kuni kirib chiqaman. Juda ham sodda. O'sha atrofda yashaganlar deymiz. Ha. Va biz o'sha paytdagi kadrlarni, deylik, o'sha xronikalarni o'sha paytdagini qo'yib solishtirib beramiz va bu mavzular turlicha. Hozirgi siz aytgandek jadidlar mavzusi bo'lishi mumkin, ayollar mavzusi bo'lishi mumkin, shaxslar misol uchun bo'lishi mumkin va bugungi deylik tomoshabin nafaqat O'zbekiston tomoshabini, mana biz xorijda bo'lamiz. Xorijdagi tomoshabinlarimiz ham endi rus tilini biladiganlar ko'proq, chunki o'sha narsani ko'rib bizga to'g'risini gap yuqori e'tirof etishdi. Biz O'zbekiston madaniyati, O'zbekiston tarixi to'g'risida bir yaxshi ma'lumotlarni olyapmiz deyishdi va biz buni xursandmiz. Anvarjon aka, yana bitta savol. Mana hozir aytyapsiz-ku, lentalar bor, hujjatlar bor. Endi u yerda juda ko'p arxivda saqlanadigan o'sha kerakli, qimmatli xazina bor. Uni saqlash oson emas, chunki yildan yilga uni nimasi so'nishi bor, qurishi bor. Bu qanaqa saqlanadi? Avvalambor shu axborot tashuvchini o'zini, tashuvchi deyotganim endi o'sha qog'oz bo'lsa, plyonka bo'lsa, shuni saqlash uchun normal holatdagi iqlim ta'minlab beriladi. Misol uchun 17-19 gradus harorat, 50-55% nisbiy namlik, yorug'lik cheklangan, qorong'i xonada. Yozuvlar uchib ketishi mumkin-da. Shu ularni maxsus qutilarda, maxsus javonlarda saqlash masalasi va doimiy nazorat, doimiy tekshirib borish bu birinchi masala. Keyingi masala mana shu o'sha tadqiqotchilarimizga ham, ko'p foydalanuvchilarimizga ham endi shu hujjatni o'zini ushlab ko'rish qiziq-da. Masalan, originalni olib, o'zidan o'qisam degan masalani aytadi. Biz endi har safar bersam, mana Nozimxon, siz buni har safar varaqlasangiz, birinchidan o'zingizga ham ziyon. Bundan. Va ikkinchidan hujjatni albatta ziyon yetkazamiz. Biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, buziladi. Va uni misol uchun bir safar Nozimxon skaner qilib bering deydi-da, buni bir skaner qildik. Skaner 50 yilga umrini qisqartirdi. Yana safar Botirxon aytayapti-da, shu hujjatni skaner qilib bering deyapti. Yana skaner qilyapmiz, yana 50 yilga umrini qisqartirib yuboryapmiz. Shuni nuqtai nazardan hozir raqamlashtirish hujjatlarni saqlovini ta'minlashga qaratilgan asosiy bosqich hisoblanadi. Ya'ni misol uchun mana shu yerda biz raqamli holatdagini beramiz sizga. Siz raqamli axborotdan foydalanasiz, buni bo'ldi, qutida turadi, tegmaymiz. Bunga murojaat qilmaymiz, bunga jismoniy va ilmiy muomalada bo'lmaydi. Elektronisidan ko'ramiz, foydalanamiz va bu orqali elektron xizmatlarni ham bemalol ko'rsatishimiz mumkin bo'ladi. Raqamli nuqtai nazardan skanerlashni birinchi foydasi shundan iborat. Demak, hujjatlar originali berilmaydi, lekin ulardan nusxa ko'chirish masalalari-chi? Masalan, tadqiqotchilarga aytyapmiz-ku, biz nusxalarni tayyorlab beriladi. Endi biz o'sha yagona baza qilishimizdan maqsad, bu yerda mana hozir davlat arxivlarida raqamlashtiryapmiz hujjatlarni. Buning uchun biz 900 dan ortiq i5, i7 kompyuterlar sotib oldik, 450 dan ortiq skanerlar sotib oldik va shu yerdagi o'sha hamma arxivlarimiz ta'minlab turib, ular hujjatlarni skanerlab endi o'zida saqlamaydi. Endi ular davlat arxivlarida raqamlashtirilayotgan hujjatlarni yagona saqlovini ta'minlash hamda undan foydalanish axborot tizimiga kiritadi. Bu YARKIVUS elektron arxiv deylik va bu elektron hukumatni rivojlantirish markazi, ya'ni hukumatni serverida turadi. Har birda emas va bu yerda uni xavfsizligi ta'minlangan holatda va biz endi istalgan nuqtadan bitta klaviaturani, mana hozir Botirxonni oldida pult klaviatura turibdi, bitta nuqtani bosish orqali shu informatsiyani yoki hujjatni olish imkoniyatiga ega bo'lamiz va bu bosqich yo'lga boshlandi, yo'lga qo'yilyapti. Hozirgina o'zida mana shu tizimni biz qidiruv servis tizimini qilganmiz. docarchive.uz Botirxon oldingizda kompyuter turib terib ko'ring, docarchive.uz va u yerdan уже dastlabki fondlar, deylik hujjatlar, ulardagi tarixiy ma'lumotlarni ko'rish mumkin va u yerdan shundoq o'tirgan joyingizda istalgan nuqtadan elektron buyurtma berishingiz mumkin bo'ladi. Men hali davlat xizmatlari to'g'risida gapirmayapman. Men faqatgina hozir siz aytgandek elektron nusxadan olish masalasi bo'yicha ma'lumot beryapman.
umuman olganda fuqarolarimizda mana shu tarixiy manbalarni olish ehtiyojidan tashqari yana kundalik turmushda qanday masalalarda arxivlarga murojaat etishadi fuqarolar? Juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Katta rahmat savolingiz uchun. Va arxivlar yuridik va jismoniy shaxslarga deylik xizmat ko'rsatar ekan, aholiga, ya'ni jismoniy shaxslarga ko'rsatiladigan xizmatlarimiz soni ko'p emas. Umumiy 85 ta, lekin aholi bevosita foydalanadigan 7-8 ta xolos. Mana deylik mavzuli so'rov. Mavzuli so'rov misol uchun bir joyda uy qurgan, lekin uyni yerini qarori yo'q. Misol uchun shunaqa hozir kadastr qilishga buni hozir uyni buzamiz deyapti yoki inventarizatsiya bo'ladi, boshqa bo'ladi. Bu yerda nuqtai nazardan mavzuli so'rovni yuboradi. Oldin arxivga ketur yo'q. Buni ham o'sha may.gov ustida hatto servis 517 endi arxiv mavzuli so'rov desa chiqadi. Uni 517 terish shart emas. Shu yerda demak xizmat turini tanlab elektronni foydalanadi yoki davlat xizmatlari markazi yonida transchegaraviy u arxivga bor, bu arxivga bor. Yo'q. Ikkinchisi misol uchun davlat arxivlari o'quv zallarida haligi aytganimdek yoki oliy o'rta maxsus ta'lim muassasalarida o'qiganligini tasdiqlash. O'qigan, lekin bugungi kunda diplom yo'q, attestat yo'q. Davom ettirish kerak faoliyatni, bu masalada qiynalyapti. Bemalol MyGo orqali murojaat qiling. Ish haqqini tasdiqlash, arxiv ma'lumotnomasi, ish stajini tasdiqlash, arxiv ma'lumotnomasi oldin bilasizmi? Bu joyda ishlamay boshqa hududda ishlagan bo'lsa, o'sha arxivga borardi. Hududi bo'yicha borardi. O'sha yerdan arizani berib turib, keyin yana qaytib borib olish kerak edi. U arizani bajarishi 30 kundan ziyodroq bo'lgan holatlarga bo'lib ketardi. Mana hozir bu sharoitlarimiz, ya'ni transchegaraviy, hozirgi aytganimizni istalgan hududdan davlat xizmatlari markazi yoki IPGUdan foydalaning. Qolaversa, xizmat muddatlari 5 kungacha qisqargan va ijtimoiy huquqiy mazmundagi so'rovlar, men hozir aytgan o'qiganlik, ish haqqi, mukofotlanganlik, harbiy xizmat o'taganlik hokazo bepul xizmat ko'rsatiladi. Siz uydan turib so'rovni berasiz, biz sizga xizmatni ma'lumotdan tayyorlab beramiz va ma'lumot taqdim qilamiz. Va yana bir narsa mana Botirxon, Nozimaxon, ba'zi birlar hozir bizni eshitib turib, pensiyaga chiqishim kerak ekan deb, baribir shuni hozir davlat xizmatlari markazi yoki IPGUga borishim o'sha murojaat qilishim kerak ekan. Yo'q, hattoki shunday hozir holatga keldikki, biz pensiya ta'minot idoralari bilan avtomatlashtirilgan o'zaro tizimlarimizni integratsiyalashuvi natijasida hozir aytyapmiz va aholiga keng e'lon qilyapti. Jumladan Oriya dononi juda ham ko'plab millionlab muxlislari bor. Shularga yetkazib qo'ymoqchimizki, hozir siz faqatgina pensiya idorasining vakiliga pasport yoki mehnat daftarchasini bersangiz bo'ldi, ko'rsatsangiz bo'ldi. Boshqa sizdan ma'lumotnoma talab qilishmaydi. Ular bizga murojaat qiladi, tizim va tizim orqali biz ularga beramiz. Bo'ldi, siz hatto men aytayapman-da, davlat xizmatlar markaziga ham borib o'tirishingiz ham kerak emas. Biz shunday qilyapmiz. Sarson bo'lmang. Agar mana shunaqangi sarsongarchilik yuzaga kelayotgan bo'lsa, ishonchli telefonlarga telefon qiling. Huquqingizni bemalol talab qilishingiz mumkin. Endi agar siz mehnat daftarchasini yo'qotib qo'ygan bo'lsangiz, unda yaroqsiz holatga kelgan yoki yo'qotilgan mehnat daftarchasiga yozuvlarni tasdiqlashga bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Biz uni ish haqlari bo'yicha ma'lumotlarni top beramiz. Endi mana Botirxon menga qarab turibdilar-da, men ko'zlaridan o'qiyapman. Aka, mana shu ma'lumotlarni umuman chiqmasa nima qilish kerak fuqaro? Arxivda bo'lmasligi ham mumkinmi? Mumkin. Endi agar qolgan bo'lsa bo'lmaydi-ku. Yana qarang, mana siz hozir Oriya donada ishlayapsizmi? Shu yerda tashkilot toyinki, endi umr uzoq bo'lsin, likvidatsiya bo'lmagungacha sizni shaxsiy tarkibga oid bo'lgan hujjatingiz shu tashkilotda 75 yil saqlanadi. Ular arxivga topshirilmaydi. Xuddi shunday hamma tashkilotda ham shaxs tarkibi 75 yil o'zida turadi. U tashkilotda endi yo'qotilish holatiga endi biz javob bera olmaymiz bu ma'lumotlar agar yo'qolgan bo'lsa yoki davlat arxivlariga likvidatsiya bo'layotgan paytda topshirmagan holatlari bo'lgan. Hozir biz qonunchilikda buni qat'iylashtirdik. Ya'ni likvidatsiya bo'layotgan paytda arxiv hujjatlarini topshirmasdan turib uni tugatilishiga yo'l qo'yilmaydi degan qat'iy masalani qo'ydik. Lekin ba'zi bir holatlarda bo'ladi. Bu ham katta nima emas. Ya'ni fojia deb qabul qilmaslik kerak. Bu bo'ldi endi, demak, u yoqdan ham, bu yoqdan ham, bu yoqdan ham chiqmasa-chi degan savolda albatta oxirgi yechim sifatida uni sudga murojaat qilish kerak. Fuqarolik tartibida sudga murojaat qilib, mana bugun o'tirganimga Nozimaxon Botirxon guvohmi? O'sha yerda ham ishlaganiga ikkita guvoh topadi. Ikkita guvohni birga olib borib, da'vo ariza berib, mana shu faktni fuqarolik tartibida tasdiqlash to'g'risida sudga murojaat qilishi mumkin. Biz huquqiy demokratik davlatda yashayapmiz va qaysidir ma'noda qonunchiligimiz
dedik, o'sha insonlarimizni muammolarini bartaraf etishga xizmat qiladi. Shu nuqtai nazardan mana shu xizmatlardan foydalanishda avvallar aytibman-ku, abitgacha, tushlikgacha 100-200 ta odam bitta tarkibda, tushlikdan keyin 300-400 ta odam bo'lib ketgan bo'lsa, hozir qabulxonalarimizda odam yo'q. Biz uni tushuntiryapmiz va mana yana fursatdan foydalanib yetkazamiz. Arxiv xizmatlaridan foydalanmoqchi bo'lsangiz, arxivlarni o'ziga bormang. Chunki turli holatlar kelib chiqqan. Korrupsion elementlar ham hatto kelib chiqqan. Tamagirlik holatlari ham yuzaga kelib chiqqan. Endi tamagirlik balki arxiv xodimi talab qilmagandir, lekin ba'zida bu tomondan, ya'ni mijoz tomonidan ishim tezroq bitsin, shuncha navbat kutib o'tiramanmi deb. Aynan mana shu holatlarni olish, inson bilan insonni o'sha deylik muloqot qilishi yoki o'sha inson faktori orqali byurokratiyaga yuzaga kelishi, odamlar sarson qilish, sun'iy ravishda to'siqlarni qo'yishni bartaraf etish maqsadida aynan shu onlayn xizmatlar yo'lga qo'yilgan va bugungi kunda onlayn xizmatlarimiz bemalol istalgan nuqtadan turib foydalanishlari mumkin. Anvarjon aka, mana bugun dasturni boshlaganda odamlar u yerga yuguryapti, bu yerga yuguryapti, kimdir nimagadir, hamma nimagadir ulgurib qolishga harakat qiladi, bejizga aytganim yo'q. Chunki mana shu joylarga borib bir hujjatni olaman desiz, deyarli bir kuningiz yo'q bo'lib ketardi. Uni hali ola olasiz. Lekin mana ming rahmat, mana shu siz kabi fidoilar va mana shu sohada bugun yangilik qilayotgan va o'sha O'zbekiston arxivlarini raqamlashtirishda qo'llanilayotgan ishlar uchun. Hammasi mana shu yurtdoshlarimiz ularni vaqtlarini tejash va sarsongarchilikni oldini olish otamdan qiyos. Masalan, borildi unaqa 15 kun emas, bir kunni o'zida hamma hujjatlar yig'ildi. Qatta agar hujjat chiqqan bo'lsa, chiqdi, endi mustasno holatlar ham bo'ladi. Ular ishlagan joyda u nima yonib ketgan ekan. Hujjatlari yonib ketgan, arxivi yo'q. Endi u sizlarda ayb yo'q, u o'sha ishxonani o'zida bo'lgan va u ishxona umuman yo'q bo'lib ketgandi hozir. Va o'sha aytgandek, bitta nuqta yagona darchani o'ziga bordilar va ular aytdiki, siz ma'lumotingizni shunda hujjatda o'zini berib keting, biz o'sha tashkilotlardan har biriga o'zimiz yuboramiz va u yerdan javob kelgandan keyin sizga ma'lumot beramiz va bir kunning o'zida hamma javoblar keldi. Botirxon, mana yong'in so'zini ishlatdingiz. Agar shu tashkilotni o'zida, tashkilotda ham bo'ladi, deyapmizmi? Har xil holat bo'ladi, saqlash masalalarida shu bizda muammo, ba'zi birlar hali hanuz o'sha me'yor qilimlar, sharoit boshqalarini qilishlarida turli to'siqlarga yuzaga kelishyapti. Shuni ham o'sha yong'in bo'lgan paytda bilasiz, yong'in boshqarmasi tegishli dalolatnoma tuzadi. Bo'ldi shu kuni, shu soatda shunaqa holat bo'ldi deb. Demak, o'sha bo'yicha ma'lumotnomani olib, unga sudga taqdim etiladi va sud buni faktini tasdiqlab beradi. O'shani qilish mumkin. Ya'ni bo'ldi, o'shanaqa yo'q bo'pti ekan deb yana qo'lni tushirmasligiga harakat qilib ko'rish kerak baribir. Sudga murojaat qilish kerak, uni fakti bor. Yong'in bo'lganlik to'sida nima joy, qaysi hudud yondi? U omborxona yondimi, misol uchun, yoki kadrlar bo'limi yondimi, misol uchun, qanaqa nima holatlari aks etadi va uni sudga taqdim etadi? Bu masalan sud, menimcha javobi bekorga kelmadingiz aka. Bekorga Tangri siz bilan bizni uchrashtirmadi. Aynan bizni elektron nusxalarni qilishimiz, raqamlashtirishimiz ham aynan shunday. Hozir klimat o'zgaryapti. Iqlim o'zgaryapti o'rtoqlar. Masalan, uchun biz mana xorijdagi konferensiyalar, kongresslarimizda bo'lganimizda aytishyaptiki, ba'zi bir mamlakatlarda katta suv toshqinlari, katta zilzilalar, to'fonlar bo'lyapti. Buni natijasida agar madaniy meros o'sha davlatlar uchun ham muhim, ya'ni har bitta davlatda arxiv hujjatini saqlashga juda katta e'tibor qaratishadi. Va ana shunday holatda iqlim o'zgarishidagi holatda umuman tasavvur etmagan joylarimizda ham suv toshqini yuzaga kelib qolyapti. Bundan holatda qanday qilishimiz kerak deb butun hamjamiyat buni o'ylayapti va yo'llaridan biri bu hujjatlarni raqamli holatlarga o'tkazish va ularni sug'urta nusxalari nuqtai nazaridan bitta serverda turgani boshqa shaharda yana alohida yoki boshqa joylarda yana alohida turishi, chunki bittasi o'chgan taqdirda ham ikkinchisidan axborotlarni, ma'lumotlarni tiklab olish maqsadi. Xo'p, bizda reklama, undan keyin yana qaytamiz. Jarayon dasturi davom etadi. Raqamlashtirish kerak deyapmiz, tan olish kerak. Hozir raqamli dunyoning ham albatta o'ziga yarasha xavflari bor. Kiber xavfsizlik bu darajada, bunda qanday ta'minlanadi arxivlarni raqamlashtirishdan? Endi Anvarjon aka, arxivlarimizdan orasida oshkor qilinadigan hujjatlar bor, oshkor qilinmaydigan hujjatlar ham bormi?
o maxfiy grifi urilgan demoqchisiz. Ha, albatta maxfiylik grifi urilgan hujjatlar ham bor. Ya'ni raqamlashtirib qo'ysa ertaga muammolar yuzaga kelib chiqmaydi. Bular o'ylanganmi? Endi birinchi navbatda mana hozir raqamlashtirayotganimizda biz asosiy ustunlikni, ustuvorlikni nimaga beryapmiz? Hujjatni qadimiyligi, ularni o'sha deylik noyobligi, alohida qimmatliligilaridan boshlaymiz. Va maxfiylik grifi u davrga umuman aloqador emas. Ya'ni maxfiylik bu sho'rolardan keyin grifga o'riladi. Ya'ni sho'rolargacha bunaqa hujjatlarda bunaqa tamg'ani o'zi yo'q. Ochiq fonddagi hujjatlar. Endi bunda olib qaraganimizda o'sha prezidentimiz qarorlari ham chiqqan va 1917-yilgacha bo'lgan hujjatlarni va keyingi davr hujjatlarini maxfiylikdan chiqarish choralari ham ko'rilyapti. Endi bevosita Nozimaxon savoliga o'tadigan bo'lsak, ya'ni hujjatlarni raqamlashtirish orqali ularni xavfsizligi ta'minlanyaptimi? Bu ertaga deylik o'sha xavfsizlik masalalari bormi bu? Bor. Albatta, shifrlash, autentifikatsiya qilish masalalari har birta tizimda ko'riladi. Mana misol uchun bizni arxiv ishi axborot tizimimiz bo'ladimi, men aytgan boyagi tizim bo'ladimi? Bu albatta o'sha kiber xavfsizlik markazi bor respublikada, u yerdan testdan o'tkaziladi, sinovdan o'tkaziladi. Avvalambor man shuni o'zbekcha bilmas ekanman, uyizvimiz deydi, ya'ni zaiflik, mana zaiflik tomonlari qanday zaif tomoni bor, qanday qilib bu tizimni buzib kirib, ichidagi axborotlarni olish mumkin yoki mumkin emasligi to'g'risida xulosalar, albatta xulosalar tayyorlanadi. Va shu nuqtai nazardan men bejizga aytmadimki, mazkur tizimlarimiz oldin o'zimizni serverlarda turgan yoki arxivlarni o'sha serverlarda yoki disklarida turgan holatlar bo'lgan va bu xavflarni juda ham oshirar edi. O'sha arxivni o'zida serveriga hujum qilib deylik yoki o'sha disklardan olib olib chiqib ketib, fleshkada yoki boshqada olib chiqib ketishlari mumkindi. Hozir bu narsalar to'xtatilgan, ya'ni bizda markazlashgan, yagona saqlovi ta'minlanib va bu hatto o'zimizni uz arxivda emas, milliy arxivda emas, elektron hukumatni rivojlantirish markazini CSOT deymiz, Центр обработки данных, ma'lumotlarni qayta ishlash markazida saqlanadi. U yerda, ya'ni tushunishingiz uchun hukumat darajasidagi bo'lib, hukumatning ma'lumotlari, mana hukumatimiz bilasizlar, himoyada, har qanday himoyada va jumladan kiber hujumlardan ham himoya qilinadigan tegishli tashkilotlar bor. Raqamli texnologiyalar vazirligidan tortib, buni demak o'sha tegishli idoralari himoya qilyapti. Men o'ylaymizki, endi bundan olib qaraganda shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, sizga shaxsiy fikrimni aytadigan bo'lsam, bunda bo'lishi mumkin. Xavflardan hech kim kafolatli himoyalanmagan. Shu nuqtai nazardan va ular sug'urta nusxalari yaratiladi va boshqa serverlarda uni o'sha bittasidan agar mabodo o'chirib yuborishadigan bo'lsa, ikkinchi serverda bu axborotni saqlab qolish imkoniyatlari yaratiladi. Xo'p, Anvarjon aka, bilasizmi, bugun siz bilan diydorlashib ham suhbat bo'lib, ishoning har bir daqiqani qizg'ondim. Shuning uchun tinglovchilarimiz ma'zur tutsin, unaqa ko'p ham qo'shiq bermadim. Siz bilan ko'proq gaplashishni xohladik, lekin vaqtni etagini tutishni imkoniyati yo'q. Endi bu arxiv shunaqaki, men shunaqa deb o'ylayman va bu fikrimga boshqalar ham xayrixoh bo'lsa kerak. Mana shu bugun biz yashayapmiz bu davr, mana shu muazzam va erk hurriyatimizni, go'zal O'zbekiston bizni ertangi avlod bilish uchun qog'ozlar gapiradi, kadrlar gapiradi va bu borada ana shu xazinani saqlab turgan siz kabi soha vakillariga katta rahmat deyman. Va bu yo'lda, bu sohada juda ko'p ishlar amalga oshirilyapti, islohotlar qilinyapti va bu yo'lda sizlarga faqat kuch-quvvat tilayman. Haligi Rasul Gamzatovni bir yaxshi she'ri bor, shuni ma'nosini aytmoqchiman. Aytadi-da u, bizdan oldingi ajdodlar mana shu vatanni hurriyati uchun jangga otlandi deydi. Ular qo'lga qilich tutishdi va mana shu vatanni erki uchun qonga botirishdi deydi. Yillar o'tdi, asrlar o'tdi. Ana shu ajdodlarning avlodlari bugun biz ham qaysidir ma'noda jangga otlanganmiz. Biroq biz qo'lga qilich tutmoq o'rniga qalam tutdik. Uni qonga botirmoq o'rniga siyohdonga botirdik deydi. Toki bizdan keyingi qoladigan eng yorqin daqiqalar mana shu arxivlarda va eng chiroyli daqiqalarda bitkilarda yozilib qolsin. Keyingi avlod shunaqa bir davrlar bo'lgan ekan deb eslab yursin. Rahmat. Sizga katta rahmat. Oilaviy xotirjamlik tilaymiz. Suhbat uchun tashakkur. Studiyamizda yana kutib qolamiz. Rahmat sizga. Bu millatni o'lmas va o'chmas katta tarixi bor. Mana shu tarixni saqlab turgan, asrab turgan xalqimizga, soha vakillariga ming rahmat.
Bu jarayonda suv edi. Bu jarayonda suv edi. Bu jarayonda suv edi. Bu jarayonda suv edi.